bu tirikchilik qilish ham qiyin bo'lib qoldi. Bir so'm nonga pul ham qolmadi. Balachaqaga nima yediramiz, o'zimiz nima yeyichamiz bilmaymiz. O'zimiz yeyligimi, bachalarga yediraylikmi tushunmay qolibman. Navoiy viloyati Zarafshon shahridan BBC bilan bog'langan bir guruh taksi haydovchilari pandemiya davrida o'zlarining og'ir moliyaviy vaziyatga tushib qolganliklari haqida so'zlab berdilar. Ularning ma'lum qilishicha, shaharda litsenziyaga ega yo'nalishsiz taksilar harakatlanishi 4 oydirki mahalliy hokimiyat tomonidan taqiqlab kelinmoqda. Mana Zarafshon shahridagi taksilar mana ustiga latta o'rab 4 oydan beri yotibdi. Anaqa chang bosib yotibdi. Litsenziya bor, ishlashga qo'ymayapti. Ha, litsenziya bor, litsenziyalarni ham so'rab o'tkazyapti. Boshqa viloyatlarda hammasi yuribdi. Oilamiz bor, bola chaqa bor, to'raydan bir nima yeb ichyapsiz, hech kim ishi yo'q. Nechadan beri yotibsan sen? 4 oydan, 5 oydan beri yotibmiz. Kredit bor, kredit to'lolmayotibmiz. Murojaatchilar bunday vaziyat ortidan ishsiz va tabiiyki pulsiz qolib ketganliklarini aytmoqdalar. Taksichilar o'z ishlarini qayta boshlash maqsadida mahalliy rasmiylarga bir necha bor murojaat qilganliklari, lekin doim rad javobi berilganini ta'kidlaydilar. Ular hatto kuchaytirilgan karantin paytida ham litsenziyaga ega taksilar uchun ruxsat etilgan eltib berish xizmati, dostavka bilan ham shug'ullana olmaganliklarini qo'shimcha qiladilar. Manaki bu yerda ham taksilar bor, domtay tiqilib ketgan. Amaldorlar yordam beringlar, katta odamlar. Mana daj zanglab ham ketgan yotib ko'ryapsizlarmi? 4 oydan beri. GAI ko'chada sariq rangli mashinani ko'rishi bilan shu zahoti to'xtatadi, jarimaga tortadi. Kreditga olingan mashinalarimiz oylar davomida chang bosib yotibdi. O'zimiz esa nima bilan tirikchilik qilishni bilmay, boshimiz qotgan, so'zlaydi ular. Chang bosib 5 oy pashti, yaqinda 5 oy bo'ladi. Bu mashinalarni to'xtaganiga. Bu tirikchilik qilish ham qiyin bo'lib qoldi. Bir so'm nonga pul ham qolmadi. Balachaqaga nima yediramiz, o'zimiz nima yeyichamiz bilmadim. Sharoit qiyin bo'lib qolyapti. Bitta doriga pul topolmadim, qaysi kuni chiqarmadim. To'rsaga chiqirik. Ha, to'rsaga. Shikstada pul qolmadi. Nimaga Zarafshonda buni? Ruxsat yo'q. Respublika bo'yicha ruxsat bor, Zarafshonda yo'q. Turib qolganman taksilarimizga qarang. Manaqa barchang bosib. Bu tirikchilik qilish ham qiyin bo'lib qoldi-ku bu turishda. Mashinaga qarayamiz, o'tiramiz. O'zimiz yeyligimi, bachalarga yediraylikmi tushunmay qolibman. Bunisiga topsak, bunisiga pul yo'q, bunisiga topsak, bunisiga pul yo'q. Ruxsat beraman dedi, yeb ichaman dedi. BBC ushbu vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida Zarafshon shahar hokimligi bilan bog'landi. Hokimlik matbuot xizmati rahbari Umidjon Xudoyqulov taksilar harakati to'xtatib qo'yilganini shaharning may oyidan buyon qizil toifada qolayotgani bilan izohladi. Zarafshon shahar o'sha maydan buyon qizil hudud toifasida. Respublika mahkamasining qarori bilan qizil hududlarda sariq taksi ruxsat berilmagan. Mana shu tomoni borligi uchun bizda ham endi aholi orasida kasallik ko'paymasligi uchun ham va mana shu ertaga sariq o'tgandan keyin albatta ruxsat beriladi. Ma'lumki, may oyi boshidan mamlakat hududlari epidemiologik xavf darajasiga qarab rangli toifalarga ajratilgan. Qizil toifadagi hududlarda esa yo'nalishsiz taksilar faoliyati taqiqlab qo'yilgan. 10 iyuldan esa O'zbekistonning barcha hududlari qaytadan qizil toifaga kiritilgan. Lekin Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanish litsenziyasiga ega yo'nalishsiz taksilar harakatlanish uchun maxsus ruxsatnoma talab etilmaydigan birliklar ro'yxatiga kiritilgan. Ammo 10 iyuldan so'ng ham Zarafshon shahrida sariq taksilar faoliyati taqiq ostida qolavergan. Matbuot kotibi Xudoyqulov bu holatni shunday izohlaydi. Transfer xabaringiz bo'lsa kerakdir. Mana har bitta nomda, har bitta tuman shahar, tuman shaharga keyin mustaqil qaror qabul qilish yoki respublika mahkamasi qarorini shunday qoldirish yoki o'zi mustaqil qaror qabul qilish vakolati ham berilgan. Xudoyqulov shahar hokimligi pandemiya davrida ishsiz qolib ketgan taksi haydovchilarini qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini ma'lum qildi. Aynan bizda mana shu savolingizga keladigan bo'lsak, respublika komissiyasini maxsus komissiya qarori bilan agar 1 avgustdan keyin sariq toifaga sariq o'tkazadigan bo'lsa, taksi faoliyatiga ruxsat beriladi. Ikkinchi tomoni hozirda bizda o'sha 75 ta o'sha korxonalar mana dastlabki xizmat so'rayapti, 75 ta korxona. Biz mana shu agar sariq mashinada bo'lsa, odamlar bo'lgan bo'lsa, albatta bizni hokimlikka yoki shtatga maxsus komissiya shtabida Zarafshonda ham bor, o'sha shtatga murojaat qiladigan bo'lsa, biz albatta mana shu 75 taga sariq mashinasi bilan birga eltib berish xizmatlariga
Albatta jo'natib beramiz. Bundan tashqari 45 ta yuridik shaxslar tomonidan ko'chma bozorlar bor. Ko'chma bozorlarga ham albatta ular mashina so'rayapti. Ana ularga ham biz shuni ta'minlab beramiz. Bundan tashqari agar mana shu o'sha sarto sariqqa o'taman deganga qadar bularni ishsiz qoldirmaymiz. Faqat murojaat qilsa bo'ldi.